Bismillahirrahmanirrahim. Tarkib, yani grammatik tahlil, Arap tilida i'rob darsidan 16. darsimizni boshlaymiz. Birinchi gap al-muhru yarkudu amamal hijri. Tarjima qilib olamiz. Toychoq biyaning oldida yuguryapti. Biya degani toychoqning onasi. Gap boshida alif lomli ism kelyapti. Ismi alomati alif lom hisoblanadi. Shuning uchun bu mubtado ekanligi bilinib turibdi. Yarkudu fe'li muzori. Fe'li muzorini alomati ya bilan boshlanmoqligi. Fe'lga har doim fa'il kerak bo'ladi. Fa'il hozir fe'lni ichida huva degan zamir bo'lib turibdi. Bu zamir al-muhruga oid. Amamal hijri biyaning oldida ning qo'shimchasidan va oxiri iligidan birib turibmiz bu yerda. Izofa birikmasi bor, izofa belgisini qo'yamiz. Hamda muzofni fathali o'qilayotgan sababini topamiz. Qayerda yuguryapti? Biyaning oldida. Demak, zarf makon. Ana endi zarfga ham xuddi jar majrur kabi mutaallaq kerak dedik. Agar mutaallaqi kerak bo'lsa, yonidagi mana fe'lga mutaallaq bo'lib turibdi. Shu bilan fe'ldan boshlab to oxirigacha jumla fi'liyya xabarul mubtada. Ana toychoq haqida xabar beryapti. Hammasi bitta bo'lib. Keyingi gap unzur vaqta darsi amamaka daiman va la taltafit yaminan va shimalan. Dars vaqtida doimo oldinga qara, o'ngga va chapga qarama degan gapni tarkibini o'rganamiz. Unzur fe'li amr oxirdagi sukundan bilinib turibdi, ma'nosidan bilinib turibdi. Bu yerda anta degan fa'ili vujuban mustatir bo'lib turibdi. Vojib holda. Vaqtat darsi demak, ikkalasi izofa bo'lib turibdi va qachon zarf zaman. Zarf zamon mutaallaqi fe'lga. Amamaka ka zamir qo'shilgani uchun bu yerda ham izofa birikmasi bor va bu zarf makon bo'ladi. Daiman bu yerda doimo qachon zarf zamon bo'lyapti. Wow. At harf hisoblanadi. La taltafit fe'li nahiy. Nahiy fe'li bo'lganda fe'lni oxirini sukunli qilardi. Shunga ko'ra buni fe'li nahiy deymiz. Bu fe'lni fa'ili yana anta mustatir. Yaminan qayerga? Qaysi joyga? O'ngga. Zarf makon bo'ladi. Vav bog'lovchi harf. Shimalan ma'tuf. Nimani nimaga bog'layapti desa, demak yaminanga bog'layapti. Bu ma'tufun alay. Ma'tuf alay bu. Demak vovni qilayotgan ishi mana bu harakatni maminga shimalanga olib berdi. Ana endi mana bu yerda ham vovni atf dedik. Mana shu la taltafit yaminan va shimalan fi'li jumla ma'tuf bo'ladi. Avvalgi fe'li jumla ma'tufun alayh. Shunda vovni teng bog'lovchi ekanligi ko'rinadi. Keyingi gap lima tanzuruna minashubbaki. La tanzuru. Derazadan nima uchun qaryapsizlar? Qaramanglar
degan gapni tahlilini o'rganamiz. Lima li harfi jar. Ma majrur. Mutaallaqa yonidagi tanzuruna fe'liga bo'ladi. Shu joyda aslida li ma bo'lgan, nima degan nimasi bo'lgan va natijada lima bo'lib alif bilan yozilish kerak, lekin bu so'z ko'p ishlatilganligi va harakatsiz kitoblarda lammaga o'xshab qolmasligi uchun lima tarzda mana bu alif tushib qoladi. Chunki bu ismi istifhom juda ham ko'p ishlatilganligi uchun so'roq olmoshi sifatida ko'p ishlatiladi. Tanzuruna fe'l muzori. Fe'lga doim fa'il kerak bo'ladi. Fa'il vav ichida turibdi. Min harfi jar, ashubaki majrur. Jar majrur mutaallaqi yonidagi tanzuruna fe'liga. Demak bu fe'li jumla ekan. La tanzuru qaramanglar. Oxiridan nun tushib ketgan. Demak bu fe'li nahi. Fa'ili vav. Keyingi gap kharajtu ila suqi fashtaraytu aqlaman wa masatira wa kararisa wa mahabira. Bozorga chiqib qalamlar va chizg'ichlar va daftarlar va siyohdonlar sotib oldim. Kharajtu fe'l mozi, tu fa'ili, zamir muttasil bo'lib turibdi. Ila harfi jar, suq majrur, jar majrur mutaallaqi yonidagi fe'lga. Fa bu yerda ta'qibiyya deyiladi. Ta'qibiyya avval bozorga chiqiladi, undan keyin mana shu keyin deb tarjima qilamiz agar fa ga ma'no berish kerak bo'lsa. Bo'lmasam chiqdim bozorga, keyin sotib oldim deyishimiz kerak, lekin o'zbek tiliga moslab turib bozorga chiqib sotib oldim deb yubordik. Chiqib virgul qo'ydik. A bu yerda demak keyin avval chiqadi, keyin sotib oladi. Chiqmasdan turib sotib olish mumkin emas. Ishtaraytu fe'l mozi, tu fa'ili. Demak fa bu ish harakatni keyin bajarilishini, ketma-ket bajarilishini bildiradi. Masalan, shu yerda agar summa kelganda edi, bozorga chiqib, nimadir ishlarni qilib, undan keyin sotib olgan bo'lardi. Bu yerda ma'lum vaqt o'tishi kerak. Afada keyin, lekin chiqiboq narsalarni sotib olgan, boshqa ish qilmagan. Shuning uchun fa bilan summani farqi shunda. Fa o'sha zahoti chiqiboq sotib oldim qalamlarni. Demak maf'ul bihi alomati fatha ko'rinib turibdi. Vav atf harfi. Masatira ma'tuf. Ma'tufun alayhni topishimiz kerak. Aqlaman. Bu yerda tanvinli fatha bo'lib turibdi. Bu yerda tanvinsiz fatha bo'lib turibdi. Sababi arab tilida ikki kilishkli ismni vazniga tushib qolgan. Ya'ni biz o'tgan edikki, mafa ilu yoki mafa'ilu bitta yoni qo'shdim. Ikkala vazinga tushgan isimlar kasra va tanvinni qabul qilmaydi. Shunga ko'ra tanvinni qabul qilmayapti. Va qarorisa mana bu ikkinchi vazinga tushib qoldi. Xuddi shunday bu atf ma'tuf ma'tufun alayh. Mana bu yerda yana xuddi shunday atf harfi atf ma'tuf qarorisa ma'tufun alayh. Keyingi gap yaqulul muallimu la tal'abu ayyuhat talamizatu. O'qituvchi aytyapti: ey o'quvchilar, o'ynamanglar.
Yaqulu fe'li muzari. Muallimu fa'il. Raf o'qilyapti. Raf alomati zamma mana ko'rinib turibdi. La tal'abu fe'l nahi fa'ili va ayyuha bu yerda ya harfi nidosi tushirib qoldirilgan munodo bo'lyapti. Ha hoy tanbih. Shunda ya ayyuga ta'sir ko'rsatyapti. Ayyu. At-talamizatu bu sifat bo'lyapti. Mavsufi ayyuha. Demak, ayyudagi zammani mana bu talamizatu dagi zamma olyapti, ergashib kelyapti. Demak, mavsufi ayyuha bo'ladi. Ana endi yaqulul muallimudan keyin ikki nuqta qo'yildi. Mana shu la tal'abu ayyuha talamizatu jumlasi maqulul qaul deb aytiladi. Demak, qolani aytgan gapi, muallimni aytgan gapi bu umumiy ma'noda yaquluni maf'ul bihisi bo'ladi. Muallim nima deyapti? Ey o'quvchilar, o'ynamanglar, deyapti. Shu gapni aytayapti. Shuning uchun maf'ul bih o'rnida turibdi. Shu bilan 16-dars nihoyasiga yetdi.